Do'konimizdan protsessor so'ragan akalarimiz bor ekan. Xolasanglar monitorga olib kelib qo'yganmiz. Yangisining narxi 600 ming so'm. Tambixski bo'ladi. O'zini Android monitorli bo'lsa, sizlarda ushlitterli o'rniga shuni qo'ysanglar, ancha effekti o'zgaradi. Har bitta kanalga 80 wattdan 100 wattgacha ochib beradi. Yangisining narxi 600 ming so'm. Bu yerda BUSi turibdi. Shtatniy mafonga ham podключение qilsanglar bo'ladi. Har bitta kanalga 80 wattdan ochib beradi. O'zingizlarning shtatniy mafoninglar qoladi. Ovozi lekin juda ham sochli bo'lib, baland bo'lib, zvuklarni juda ham tiniq qilib beradi. Buni narxini 400 ming so'm qilib beramiz. Bu holatda yangi bilan bir xil bo'lib turibdi. Korobka dokument hamma narsasi bor. Kimga qiziq bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz. Aloqaga chiqarasizlar.